Olimlarning fikricha, shu paytgacha yer yuzida taxminan 104 milliard odam tug'ilgan. Yerdagi vazni 45 kilogram bo'lgan odam Plutonda taxminan 3 kilogram vaznga ega bo'ladi. Bolalar ko'radigan tushlarning 40% qo'rqinchli, asosan qayerdandir tushib ketish yoki kimdandir qochish. Indoneziyada Tambora cho'qqisidan vulqon otilib chiqqanidan so'ng butun yil davomida yoz bo'lmagan. So'nggi 50 yil ichida nemislar o'rtacha 400% ga boyib ketishdi.